Kompyuter savodxonligi onlayn kurslarimizga xush kelibsiz. Jahon ta'lim platformasi bilan o'rganing. Bugun kompyuter sizni qo'rqitmaydi. Siz gapirasiz. Siz fayllarni qidirmaysiz. Ular sizni kutib turadi. Siz tugmalarni yodlamaysiz. Ulardan tezlik yaratishni bilasiz. Siz Word, Excel yoki PowerPoint ochishni emas, ishni professional bajarishni o'rganasiz. Bu kurs sizga dasturlashni o'rgatmaydi, balkim bu kurs sizga kompyuter tilini o'rgatadi. Siz gapirasiz, dars sizga moslashadi. Ishda, uyda, ishxonada, yo'lda, telefonda, noutbukda, sizga qulay usulda. Qayerda bo'lsangiz, o'sha yerda davom ettirasiz. Har bir dars va amaliy mashqlar bilan. Bugun boshlagan odam ertaga imkoniyatni qo'lga kiritadi. Kompyuter savodxonligi noldan professional darajagacha. Video darslar, amaliy topshiriqlar, umrbod foydalanish, istalgan qurilmada foydalanish va murabbiy ko'magi. Kompyuter savodxonligi. Siz tayyormisiz? Unda boshladik.